O'lsang kim yig'laydi? 19-bob. O'z ko'ngilsizliklaringni ezgulik sifatida qabul et. Yetakchilik bo'yicha seminarlarda men tinglovchilarga savol beraman. Hayotning eng og'ir sinovlari, eng yaxshi saboqlari degan fikrimga kimlar qo'shiladi? Hamisha deyarli barcha qo'lini ko'taradi. Lekin men tushunmayman. Unda nima uchun biz odamlar o'zimizga g'am-alam, kulfat, yo'qotishlar olib kelgan yomonliklar haqida o'ylashga bunchalar ko'p vaqtimizni sarflaymiz. Ularning aslida bizga ulug' muallimlar bo'lganini tushunmaymiz. Agar sizda o'zingiz yengib o'tgan hayotiy to'siqlar, yo'l qo'ygan xatolaringiz, boshingizdan o'tkazgan alam-istiroblaringiz bo'lmaganida edi. Bugungi donishmandligingiz va bilimlaringiz ham bo'lmasdi. Bir umr yodingizda tuting. Dard eng yaxshi ustoz. Omadsizlik esa muvaffaqiyatga olib boradigan eng qisqa yo'l. Bir necha bor suvga qulab tushmasdan burun yelkanli qayiqni boshqarishni o'rganib bo'lmaydi. Notalarni adashtirish orqaligina musiqa asbobida mukammal chalishga erishiladi. O'z ko'ngilsizliklaringizni ezgulik sifatida qabul qiling. Bir qoqilgan toshingizdan keyingi safar zinapoya sifatida foydalaning. Mening hayot yo'limda ham o'zimga yetarli qiyinchilik va tashvishlar uchradi, lekin men hamisha o'zimga bizning fe'l-atvorimizni quvonchlar emas, eng og'ir mashaqqatlar shakllantirishini eslatib turaman. Aynan og'ir paytlarda biz o'zimizning kimligimizni, nimalarga qodirligimizni, o'zimizda qancha kuch-qudrat borligini anglab yetamiz. Bugun hayotingizda qayg'uli kunlar ko'proq uchramoqdami? Unda sizga Rainer Rilkening omad yuz bergan mahallari menga ko'mak beradigan so'zlarini eslatib o'tmoqchiman. Sizning yuragingizda hammasi hal qilinganligini inobatga olgan holda toqatli bo'ling. Hatto o'zingizning shubhalaringizni ham seving. Sizning savollaringiz eshiklari qulflangan xonalar yoki begona tilda yozilgan kitoblar kabidir. Ayni damning o'zida sizga berilmaydigan javoblarni izlamang. Zero bu javoblar sizning hayotingizga aylana olmaydi. Siz bugun savollar bilan yashang. Ehtimol o'shanda siz asta-sekinlik bilan o'zingiz ham buni sezmagan holda qaysidir olis bir kunda javobga ham yetib borasiz.